Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir biz Andijon viloyat prokuraturasining oldidamiz. Fuqaroimizni video murojaati bor ekan, shu video murojaat bo'yicha keldik. Assalomu alaykum. Alaykum Opa, yaxshimisiz? assalom. Tuzukmisiz? Rahmat, Charchamaysizmi? Nima murojaatingiz bor edi, opa? Bizni murojaatim mana bir yildan beri ichki ishlarga, tuman prokuraturasiga murojaat qilyapman. Hech qanaqa chora ko'rishmayapti, hech qanaqa anaqa bo'lmayapti, foydasi bo'lmayapti. Shunga yana murojaat qilmoqchiman. Masalan, mana bitta xo'jayinim Lacetti rusumli mashinasini sotgan 2023-yil yanvar oyida 11 000 dollarga sotgan. Shuni 2000ini bergan, shu qolgan puli qolib ketgan. Karimov Sanjarbek, Dilshodbek, Jo'rabeklar olgan, ota bolalar. Murojaat qilganman, hech qanaqa chora ko'rishmayapti. Shuni pulini ololmayapman. Xullas, firibgarlik, дело ni yopib qo'yishyapti. Shunga. Xo'jayiningiz ishonchiga kirib, 11 ming dollarlik mashinani nomiga o'tkazib olgan, pulni beraman degan, Bermayapti. shu 1-2 yildan beri bermayapti. Qonuniy tartibda ichki ishlarga murojaat qilgansiz, prokuraturaga murojaat qilgan, 102 ga ham murojaat qilganmisiz? Qilganman. Nima Hech deyishyapti? qanaqa, o'z xohishi bilan o'tkazib bergan deyishyapti, дело ni yopishib qo'yyapti. Lekin olinganlik bo'yicha pul beraman deganga video faktlar, hujjatlar bormi, opa? Hammasi bor. Ularni taqdim qilyapsizmi? Taqdim qilganman, disk qilib olib borib berganman, lekin hech qanaqa foydasi bo'lmayapti. Chaqirishi bir chora ko'rishmayaptida. Viloyat prokuraturasiga qachon murojaat qildingiz oxirgi marta? Viloyat prokuraturasiga 2 aprel kuni murojaat qildim, mana 20 kundan oshdi. Hech qanaqa nima ko'rilgani yo'q, chora ko'rishmayaptida. Viloyat prokuraturasiga qachon murojaat qildingiz oxirgi marta? Viloyat prokuraturasiga 2 aprel kuni murojaat qildim, mana 20 kundan oshdi. Hech qanaqa nima ko'rilgani yo'q. Hozir mana viloyat prokuraturasiga keldingiz, kirdingizmi, nima deyishdi? Kirdim, tegishli nima ko'ryapti deyaptiyu, ko'rilganiga ham ishonmaymanda. Bundan oldin ham qilganman, hech qanaqa, uchinchi marta murojaat qilishim, hech qanaqa nima bo'lmayapti. Hozir shu 2 aprelda murojaat qilganingizga javob xati berishdimi? Viloyat prokurorini imzosi bilan javob xati berdik. Hurmatli fuqarolar, 2 aprel kuni viloyat prokuraturasiga murojaat qilgan yozma ravishda. Nima bo'ldi, opa, bu murojaatingiz bo'yicha? Hozir kirib chiqdingizmi? Ha, kirib chiqdim. Nima deyishdi? Hal qilinmaganda, javob berishmayapti. Javob xati bermagan, Yo'q. pochta orqali ham uyingizga yubormagan. Hozir borib so'raysiz ham, unaqa xati Yo'q, yubormaganmiz deyapti. Yo'q. To'g'rimi? Yubormayapti. Hurmatli fuqarolar, hurmatli viloyat prokurorimizdan, mas'ullardan iltimos qilardik. Qonunda belgilangan tartibda fuqaroni yozma arizasiga yozma javob berilishini hamda firibgarlik jinoyati bo'yicha qonunda belgilangan tartibda ish ko'rilmayotganligi bo'yicha tegishli mutasaddilarga xizmat tekshiruvi olib borishinglarni hamda opani ishini qonuniy tartibda ko'rib chiqishingizni so'raymiz. Nima degan bo'lasiz, opa, siz? Shuncha pulni oladi, mana 3 yildan beri bermaydiku, jinoyat alomatlari yo'q deyaptida, jinoyat Video fakt alomatlari yo'q bersangiz ham, deyapti. hujjatlar bersangiz ham. Bersam ham, jinoyat alomatlari yo'q deyapti. Shuncha pul bo'ladiyu, oladi, bermaydi, jinoyat alomatlari qanday bo'lmasligi mumkin? Rahmat, bizni kuzatishda davom eting. Voqealar rivojini yana qo'shimcha bayon qilishga harakat qilamiz. E'tiboringlar uchun rahmat kattakon.